Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Mana yangi hammamız bitti. Daholasa bugün barchasini ishlatib yantilar qilindi. Oynalar topildik. Oddiy va sodda bo'ldi. Topli pas bo'ldi, bir yer kirmoshini o'rnatdi. Kanadasi qo'yib ketganmiz. Avtomat kirmoshini o'rnatiladi. Hammamız ham topli polga, ham paravoyga siydigan bo'lgan. Hop. Hammamda ichiga qo'ydik radiatorlarni. Radiatorli 5 ta qovurg'i qo'ydik. Sal endi hammom degan qism degan maqsadda kattaroq avionlik radiator qo'ydik batareya. Hammomning razmeri 120 ga 210. Ba'zi valgamiz 210 ga 180 bo'ldi. Baholasa. Aslida ko'rsatmadim. Ariston bilan motorni katyolxonaga o'rnatdik. Hamma uylar paravoy bo'lgani uchun katyolxonamizda joy katta. Ariston 80 litrlik. Tayiga nasosimiz o'rnatdik davlenaga. Mana bu yerga xudo xolasa 1 hafta 10 kunda pechkamiz tayyor bo'ladi. Turbalarni tortib qo'yganmiz, badacha obratnalarni. Xudo xolasa 1 hafta 10 kunda pechkamiz bitib keladi.